Qora Nexia 2 ga qiziqqanlar bo'lsa, turishi yaxshi. Солнце motor ekan, adashmasam metanda. Konditsionerlarigacha ekan. Konditsionergacha bor ekan. Holati mashinani. Assalomu alaykum. Yili necha ekan aka? Assalomu alaykum. 2008 aka. 2008 yurganichi? Yurgani 670 ming shunaqa bo'lishi kerak. 2008 670 ming yurgan. Краска si qatida? Oldi kapot qaratda, keyin to'rala eshiklar tayri chirigan joyga sepildi. Ha. Oldi kapotda, qanotda keyin bunaqa joyda chirigan joylariga sepilgan deyishyapti. Mashina holati o'rtacha. Turishi yaxshi. Tirikchilikdami aka? Nechi pul aka? 3800 dan desa tushib beramiz. Aka, qancha bilan foyda chiqadi? Oxiri minuvchiga. 3,5 mingga beramiz. 3,5 ming qimmat emasmi aka? 1-2 so'm tushasiz. Ustida. Nomeringizni olsam bo'ladimi? Nechilik? 94lik 94lik 515 515 99 90. 99 90. Qiziqqanlar bo'lsa 3,5 ustida gaplashamiz deyapti, adashmasam.